Assalomu alaykum do'stlar, xor menlar charchamay zerib yuribsizlarmi? Bitta muhim bir narsani aytib o'taman sizlarga do'stlar. Kim endi Rossiyaga kelib patent topshirishga harakat qilayotgan bo'lsa, yo endi kim kelmoqchi bo'lsa, hammaga shu mana shu videoni avvalambor tarqatib qo'yinglar. NVIDIA'ning xabar berishi bo'yicha yangi ma'lumotlarni sizlarga yetkazib o'taman do'stlar va kommentariyada albatta fikrlaringizni yozib qoldiringlar, izohlarda o'zlaringiz do'stlar. Like bosib qo'yishingiz esingizdan chiqmasin. Demak, endi kim patentga topshirmoqchi bo'lsa, iloji boricha tezroq topshirishga harakat qilsin, chunki hozir NVIDIA'ning xabar berishicha endi patentda kechiktirib berilishi mumkin ham ekan. Bunga sabab qilib ana shu kim patentga birinchi marta topshirayotgan bo'lsa, ekzamen testi, ya'ni sertifikati bo'lmasa, mana shu sertifikatlarni yanada ikkinchi darajali tekshiruvga o'tkazishga qaror qabul qilishyapti va ekzamen sertifikatini olganingizdan keyin ham patent olishga borishingizda qo'shimcha testlarni so'rashlari mumkin bo'ladi. Bu hozircha NVIDIA'dan berilgan o'zini rasmiy xabarlardagi ma'lumotlar do'stlar. Yaqinlarga tarqatib qo'yinglar. Kim endi Rossiyaga kelib patent topshirmoqchi bo'lsa, albatta bu ma'lumotlarni bilishi va tezroq harakat qilishlari kerak bo'ladi. Shu patent kech qolib, keyin yana keldi chiqdi qilib yoshi taraf shunga o'xshagan javobgarliklarga, ma'muriy javobgarliklarga tortilmasliklari uchun do'stlar. Sog' salomat bo'linglar. Kanalga obuna bo'lib qo'yishni esingizdan chiqmasin.